Tadbirkor, hisob kitobli, tavakkalchi, yangilik va rivojlanishga intiluvchi, mustaqil va mas'uliyatli qarorlar qabul qiladigan va ularning oqibati hamda natijasini oldindan ko'ra oladigan shaxs hisoblanadi. Angorlik yosh tadbirkor Jasur Qahramonov oilada 3-chi farzand. Tadbirkorlik uning qonida bor, sababi oilada hamma tadbirkorlik bilan shug'ullanib keladi. Ota-onasi, aka-ukasi va singlisi ham savdo yo'nalishida ishlaydilar. U dastlab tuman markazidagi bozorda kiyim-kechak savdosi bilan shug'ullandi. Keyinchalik ishlab chiqarish, korxonalar tashkil etish, shu bilan birga yangi ish o'rinlarini yaratishni rejalashtirdi. Jasur Qahramonovning ta'kidlashicha, ishlab chiqarish uchun yetarli shart-sharoit bo'lmasa, uni rivojlantirish qiyin. Jasurga ham ishni rivojlantirishi uchun ana shunday qo'llab-quvvatlov yordam berdi. Qahramonimiz biznes rejasiga asosan shlokoblok ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchi bo'ldi va uni uddaladi ham. Yosh, g'ayratli Jasurga Yangi Turmush mahallasi yoshlar yetakchisining tavsiyasiga ko'ra 33 million so'mlik kredit berildi. U bu pulga ishlab chiqarish uchun zarur asbob-uskunalar sotib oldi. Dastlab faqat buyurtma asosida mahsulot ishlab chiqardik. Aholi va korxona tashkilotlarining beton mahsulotlariga bo'lgan talabini chuqur o'rgandik va xaridor talabiga sifatli mahsulotlar ishlab chiqarishga erishdik, dedi biz bilan suhbatda Jasur Qahramonov. Tadbirkorlik bilan savdo bilan shug'ullanardim. Savdo bilan shug'ullanib shu shalakola sexini ochganman, shu shalakola sexini ochib. Bolalar shu yerda 1000 ta, 1200 talab ish qo'yiladi. Donasiga 350 so'mdan berilib qo'yishiga ortiq 150 so'm 500 so'mni beraman. Kunlik daromad 120 ming. 130 ming o'qityapti ishchilar. Qum solinadi, bunga tosh, sement solib ishlatiladi, bu qo'yilib. Qum toshlar mana Muzoroboddan olib keltiryapman, sement Sheraboddan. Bir oyda shu 2,5 million 3600 bo'ladi o'rtacha ishlaqisi bo'ladi. Behruz Mingliyev Yangi Turmush mahallasida yoshlar yetakchisi. U mahallada tadbirkorligini yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan yoshlarga yordam berib kelmoqda. Bizning Yangi Turmush mahallamizda 14-30 yoshli yoshlar soni 998 nafarni tashkil qiladi. O'sha 998 nafar yoshlarimizdan bandlari asosiy bizda tadbirkorlik bilan shug'ullanib, 54 nafar yoshimiz hozirda ishsiz hisoblanadi. O'sha 54 yoshimizga ishsiz yoshlarimizga yaqinda takroriy ekin sifatida yer maydoni ajratib berdik. O'zlarining mehnatlari bilan yer maydonida ishlab o'zlariga hosillarini yig'ib olishdi hozirgi kunda. Jasur tadbirkorimiz bizga murojaat qilganida o'sha tadbirkorlikni yo'lga qo'yish maqsadida murojaat qildi. Hokim yordamchisi bilan birgalikda hamkorlikda 33 million imtiyozli kredit olib berdik va o'sha g'isht ishlab chiqaradigan asbob-uskunalarni olib keldik. Hozirgi kunda 8 nafar yoshda ish bilan ta'minlagan. Kunlik daromadi, oylik daromadi juda ham yaxshi. Tadbirkorimizning kelajakdagi maqsadlari ko'p suhbatlashib turamiz. Tadbirkorlikni kengaytirmoqchi hozirgi kunda. Yoshlarimizga hozirgi kunda juda ham imtiyozlar ko'p. Yoshlar daftari platformasi orqali, yoshlar daftari, imkoniyatlar daftari. Nima yordam bo'lsa, vakolatimiz doirasida iloji boricha yordam qilyapmiz hozir. Hozirgi kunda mahallamizdagi 27 nafar ishsiz yoshlarga tadbirkorligini yo'lga qo'yish uchun hukumatimiz tomonidan taklif qilingan imtiyozli kreditlar berilib, ularning bandligi ta'minlandi. Bu ishlarni mahalladagi hokim yordamchisi bilan birga amalga oshirdik, deydi biz bilan suhbatda yoshlar yetakchisi Behruz Mingliyev. Yangi Turmush mahallamizda tijorat bozori borligi sababli bizni yoshlarimiz, asosiy yoshlarimiz o'sha bozorda tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. O'sha tadbirkorlarimizga kredit, do'kon ijaralari, do'konlar olib berishda yordam qilyapmiz. Asosiy maqsadimiz bo'sh yosh qolmaslik, barcha yoshlarimizni ish bilan ta'minlash. Feruz Mingliyev ham Angor tumanining Yangi Turmush mahallasida istiqomat qiladi. U bilimli yoshlarimizdan. Termiz Davlat Universitetida tahsil olishi bilan birga tuman markazidan yoshlarning qo'shimcha ta'lim olishi uchun o'quv markazi faoliyatini yo'lga qo'ydi. O'quv markazimizda xudo xohlasa bu yil 2-chi yil bo'ladi ish faoliyatini yuritishi. Shu vaqtgacha, demak, bir nechta o'quvchilarni o'qishga tayyorladik. O'tgan yilga qaraganda bu yil, demak, dars faoliyatimizda ancha o'sish bo'lgan. Sabab bu yil, demak, 53 ta bolani o'qishga joylashtirib berganmiz. Aslida o'sha bolalardan, demak, 4 donasi o'qishga kira olmagan.
Ama uşalar içide, demek 20 tası bütçe, 20 tası bütçe içide, demek 4 tası, daha çok Toshkent geçe bütçe ki kırk, okuşluk sablanır. Başta Toshkent geçe, demek asam bulmayan, aslında bu kanalı bulmayan, demek tulu tuksli geçe, uzunuz açkamız, bu kanasını bulgamız, cihazını, demek hazır gün geçe, tamleşler al barlı yaptı. Xudo xohlasa bu markaz ochishdan maqsad o'sha o'quvchilarda o'sha kelajagimiz uchun yaxshi bolalar qilib tarbiyalash. Ertaga ota-onasini ham norozi qilmasdan kelajagi uchun o'zicha yaxshi bo'ladi xudo xohlasa o'qisa. Qisqa muddatda o'quvchilar va ota-onalar e'tiborini qozongan bu bilim maskanida ayni paytda 400 nafar yoshlar tahsil olishmoqda. Ularga 10 nafar malakali mutaxassislar turli yo'nalishlar bo'yicha bilim berishadi. Hozirda o'quv markazida shaxsan meni o'zimda o'quv o'zimda o'quvchilarim, demak, 150 yaqin o'quvchim bor. Demak, bizda boshqa kurslarim bor. Asosan fizika bor, tarix bor, ona tili bor. Unaqangi ko'p kurs yo'q bizda. Asosan iqtisod, moliya va INIAS, demak, boshlang'ich PEDFAK. O'sha uchun, demak, o'quvchilarni o'qishga yollab beramiz, tayyorlab beramiz. Dars berayotgan o'qituvchilar o'zimiz o'quvchilar hisoblanadi. O'zimiz o'qitib o'qishga kirgizib bergan bizga, u chetdan keladigan o'qituvchini ishga qabul qilganimiz yo'q. Rostda uni sohasi repetitorlik bo'lmasligi mumkin. Ya'ni nima, u balki kreditini qoplash maqsadida dars o'tayotgandir. Xuddi shunaqa, balki oilaviy sharoitini, bizga asli demak repetitor sohasi bo'lgan, demak bolalarda o'zimizdan o'qishga kirgan o'quvchilar ishga qabul qilamiz. Hozirgi kunda men fizika o'qituvchi kelgan, o'zi asli 2004-yil bola, lekin butun bir misol uchun universitet bo'yicha birinchi grantda turibdi hozir. Ya'ni byudjet emas. Undan tagida 4 ta byudjet turibdi va tagida bir qancha o'quvchi turibdi. U grant, u o'qituvchi endi bizga o'qituvchi bo'lib keldi. Xuddi shunaqa, demak energiyasi bor. Demak, bosimni ko'tara oladigan, 10 guruhga dars o'tsa, 10 guruhga tayyor bo'lib kela oladigan, demak, kadrlar bizda ishlaydi hozirgi kunda. Mana shu o'quv yilida asosiy, demak, o'qishga topshiradigan o'quvchilarimiz 57 ta edi. 57 ta, o'shalardan 53 tasi o'qishga kirgan. 20 ta byudjet, 33 ta kontrakt. 33 ta kontrakt bo'lishiga ham sabab bor. Ular misol uchun 1 yil tayyorlanadi-da, 1 yil tayyorlanadi o'sha yanvar, misol uchun 1 yil tayyorlanadi. Ili sentyabr, oktyabr oyini men tayyorlanganman, endi kuchayib ketganman deb o'tqazib, ana boshdan chiqib kelayotgan bolani o'tqazib, undan keyin o'qishga qo'shilganligi sababiga o'sha kontrakt bo'lib qolishi mumkin. O'z asosiy bolalarga singdiradigan narsamiz bu byudjet hisoblanadi. Hech qachon kontrakt haqida gapiriladi, lekin kam. Faqat tushuntirib berish maqsadida. Markazda har oy so'ngida o'quvchilar olgan bilimlari bo'yicha test sinovlari topshirishadi va natijalari ota-onalariga yuboriladi. Kelajakda bunday maskanlarni ko'paytirish niyatimiz bor, deydi qahramonimiz. Bu repetitorda, demak, afzalli tomoni o'zini yo'nalish bo'yicha tayyorlab beramiz bolani. Unga, demak, qo'shimcha ravishda uni sohasi bo'lmagan yo'nalishda, demak, yo'naltirmaymiz biz. Asosiy misol uchun iqtisod moliyachimi, INIAS-chimi, misol uchun o'qituvchi bo'lishga o'zining moyilligi bormi, o'shanga tarbiyalab beramiz. Hozirgi kunda bu markazda 400 ta o'quvchi, demak, o'qiydi. O'zi aslida fanimiz kam. Misol uchun matematik ingliz tili bizda fizika va ona tili va tarix fanidan 400 o'quvchi. Xudo xohlasa, bunga o'xshagan o'quv markazi bir qancha qurib, bir qancha markaz ochish niyatimiz bor, xudo xohlasa. Bitta emas, Angorda o'zida 4 ta, Termizda o'zida 4 ta bo'ladi, xudo xohlasa. Lekin maqsad undan keyin Toshkentga tomon yo'l. Birlar, onlar, yuzlar, minglar. Demak, 7 ta yoshga ega. 3800 necha bo'ladi? 24. Qo'shadigan bo'lsa, birlar qarasa. 5. 9. 7 ta qo'shsa. 9. 6-8. 14. 14 yozaman, bo'ladimi? Yo'q. Qanday qilish kerak? Bunda saqlab qolish kerak. 7 qo'shsa. 11. 11 yozish mumkinmi? Yo'q. 2 kundan beri darsga qatnashyapman. Bu ustozim yaxshi o'tadi ekan darslarni, ancha yaxshi o'rgatadi. Ko'proq bilim olish uchun shu yerga keldim. Tadbirkorlikni rivojlantirish uchun mamlakatimizda katta imkoniyatlar eshigi ochilgan. Bundan unumli foydalanib kelayotgan Angorning shijoatli, bilimli, tadbirkor va izlanuvchan yoshlari borligi quvonarlidir. Zero ertangi farovon kunimiz aynan shu yoshlarimiz qo'lida.